أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Qur'on musobaqasida faqatgina diniy soha vakillari yoki diniy soha o'quvchilari qatnashgani yo'q. O'zi istalgan boshqa oliy o'quv yurtlaridan yoki bo'lmasa o'qituvchilar, shifokorlar bo'ldi biz bilan musobaqada qatnashganlar. Imom Buxoriy nomli Toshkent Islom institutining 3-chi va kurs talabasiman. Ismim Najmiddin va Robiya. O'zim Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida tug'ilganman. Yoshim 21 da. Ota-onam o'zlari diniy, milliy ruhiyatda bizni tarbiya qilishgan. Qur'oni Karim o'qishni bilmasligi, lekin hali maktabga chiqmasimdan bir qancha Qur'ondagi kichik suralarni yoddan bilganim, eshitib yodlaganlarimni eslayman. Oilada kichkina qiz bo'lganligim uchun opalarim yodlashardi-da. Ular yodlaganlarda eshitib quloqimga kirib qolardi. Harf tanimasdim-u, lekin eshitib yodlab qolganman. 6 yoshlar bo'lgan bo'lishim kerak. Maktabga chiqmaganim esimda. Oilamizda kichkinaligimdan bog'chaga chiqdim, maktabga chiqdim. Maktabdan keyin ingliz tiliga ixtisoslashtirilgan litseyda o'qidim. Litseydan so'ng Toshkent Islom institutida o'qidim. O'qiyapman, hozir davom etyapman. Endi oilada men bilan baravar akam yo'q edilar-u, lekin amakim o'g'illari. Keling shunaqa solishtirib ko'ramiz amakim o'g'illari bilan. Ular ham shunaqa bo'ldi. Maktabda o'qidilar, birga maktabda o'qidik. Maktab bitirganimizdan keyin men o'zim xohishim bilan ingliz tilini o'rgandim. Ular o'z xohishlari bilan arab tilini o'rgandilar. Keyin ikkalamizdan bir yilda Toshkent Islom institutiga o'qishga topshirdik. Ular ham hozir 3-chi kursda o'qiydilar, men ham 3-chi kursda o'qiyman. Ular o'g'il bola bo'lib qancha narsaga erishgan bo'lsalar, ular shu yil Qur'on musobaqasida qatnashdilar, men ham qatnashdim. Ikkalamizda hech qanaqa biz imkoniyatlarimizda tafovut bo'lmagan. Imom Buxoriy rivoyat qiladilar, Anas ibn Malik roziyallohu anhu rivoyat qilingan hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam ilmni talab qilish har bir musulmon erkak va muslima ayol uchun farzdir deb aytdilar. Yana hadislarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kimki ilm talab qilib yo'lga tushsa, u jannat yo'lida bo'ladi. U jannat yo'lida bo'ladi, modomiki uyga qaytmas ekan. Shunaqa so'zlarni aytdilar. Bunda bu ayol bo'lgani uchun, bu erkak uchun demadilar hech qaysi joyda. Hozir bilamiz, O'zbekistonda barcha sohada bo'lgan kabi diniy sohada katta o'zgarishlar, yangiliklar va imkoniyatlar ochilmoqda. Qur'on Karim va tafsirga mehrim bo'laycha, Xudo xohlasa mana shu tafsir fanini, Qur'on Karimning o'zini ilmlari va tafsir fanini ham o'rganib, chuqurlashtirib ilmimni davom ettirmoqchiman. O'sha Islom akademiyasida. Mana islomshunoslik fakultetini tugatar ekanmiz, bizga islomshunos, arab tili mudarrisasi, diniy fanlar mudarrisasi bilan birgalikda hozir bilamiz O'zbekistonda mahallalarda tashkil qilingan otinoylik o'sha yo'nalishi bor. Unda otinoylar imomdomillardan maslahat olib, ularga yordam bergan holatda ayollarga tushuntirishlarni olib borishadi. Ayollarni xuddi yuqorida ta'kidlangandek zalolatga qarshi, jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashish, savodsizlikni tugatish, ko'plab bugun zarur bo'lib turgan masalalarda yordam berishadi.